taraftan qo'ng'iroq qilmasam asablarimni egolar, yo kuni bo'yi bir gap gapirmay xo'mrayib boshini egolar. Voy voy, buncha tanmasam kiklardim shotimda bo'lsa, aynet izlab charchadim yo. Okay, paynet shotmi? Yo, ishlama. Ertalabdan qo'ng'iroq qilmasa asablarim egolar, shundiz ma'nalariga gap topib bu maqsadni xo'mrayib boshini egolar. Voy voy, gapirmay xo'mrayib boshini egolar. Ertalabdan qo'ng'iroq qilmasa